Ishlab chiqarish quvvatini pasaytirgan Qo'qon mexanika zavodida samaradorlikni oshirish masalalari muhokama qilindi. Qo'qon shahar hokimi Qo'qon mexanika zavodida bo'lib, korxonaning ishlab chiqarish faoliyati, mavjud quvvatlardan samarali foydalanish hamda ishlab chiqarish jarayonlarini optimallashtirish bo'yicha amalga oshirilayotgan ishlar bilan tanishdi. Korxona mutasaddilari tomonidan ishlab chiqarish hajmini oshirish, zamonaviy texnologiyalarni joriy etish, mahsulot sifatini yaxshilash va mavjud ishlab chiqarish quvvatlaridan unumli foydalanish borasida amalga oshirilayotgan ishlar yuzasidan ma'lumot berildi. Shuningdek, ishlab chiqarish jarayonlarini yanada takomillashtirish, energiya va resurslardan oqilona foydalanish, mehnat unumdorligini oshirish hamda yangi ish o'rinlarini yaratishga qaratilgan istiqbolli rejalar muhokama qilindi. Qo'qon shahar hokimi mas'ullarga ishlab chiqarish samaradorligini oshirish, zamonaviy boshqaruv yondashuvlarini keng joriy etish hamda belgilangan loyihalarni o'z muddatida amalga oshirish yuzasidan tegishli topshiriqlar berdi. Ulug'bek Norboyev, Zebo Mirzayeva, Qo'qon shahar hokimligi axborot xizmati uchun.